Hammaga salom, xayrli kech hammaga. Как всегда. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Bugun xudo xolasa mana bu Ali Og'ani Istanbuldagi oxirgi kechasi, oxirgi oqshomi. Mana. Mana bola. Mana video oldimoqchiman. Ertaga ketyaptilar, mana. Qancha bo'l tanishganimizga aka? Tanishganimizga. Oho, baxtsiz kun. Tanishganimizga degan demoqchi edim. O'sha kun men emas edim. 6 oy bo'pti xolos ukam. Ha, 6 oydan beri birgamiz mana 3 yil o'ligimiz. Yo, birga emasmiz, просто bir joyda ishlaymiz demoqchi. Nima farqi bor endi? Bilmaysiz. Voy, okey. Yomon tushdi lekin kadrga. Alini ko'zi qotdi qo'rqdim. Yemaga farqi yo'q, erta ketayotgan odamman. Aytadi, dunyo suv bo'lsa Aliga nima qilar? Ha. Do'stlar aka. Tuzish bilaman, tuzish biladi. Mana hozir boru, Alini eng baxtli 20 kunligi qoldi. Я вот это хочу, я хочу. Нет, нет, нет. Нет.